Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar. Ko'pchilik so'ragan ekanlar. Xo'p, tegirmonlar, undan tashqari universalni drabilkalar, undan tashqari ekanlar jodu apparatlarimiz agroservis do'koniga yangi partiyalar yetib keldi. Shu munosabati bilan hozir sizlarga qisqacha ma'lumotlarni hamda narx-navosi bilan tanishtirib o'tib ketmoqchiman va kimdagi mana shunaqa universal drabilka, jodu apparatlarni optim bazasidan xarid qilaman deganlar bo'lsa, ekranda nomerlarimizni qoldirib ketyapmiz. Bemalol agroservis do'koniga kelib xohlasalaring yashil holda, xohlasalaring mana shunaqa yig'ilgan holatda mataboglarda hamda shunaqa universal drabilka hamda jodu apparatlarda optim narxlardan xarid qilishinglar mumkin. Keyin ko'pchilik so'raydi, ukam narxlarchi deganlarga, agar shu videoga hoziroq bitta like tugmasini bosib turib, kommentga kirib omad deb yozib beradigan bo'lsangiz, agroservis do'koniga kelganingizda narxlarini sutekin narxlardan qilib beramiz. Atrofdagi narxlardan eng kamida 400-500 ming so'mdan agroservis do'konidan arzon xarid qilib olishingiz mumkin akalar. Xo'p, birinchi bo'lib akalar, sizlarga hozir jodu drabilkani tanishtiradigan bo'lsak, bu jodu drabilkamiz xo'jaliklarda 4ta, 5tagacha bo'lgan mol yoki qo'yi bor akalarimiz uchun juda ham zo'r tanlov bo'ladi akalar. Bu drabilkamiz ho'l o't, quruq o't, poya hamda somon bedalarni umuman tanlamaydi. Yantoqlarni ham bemalol chiqarib beradi hamda kattaroq poliz ekinlarini, tarvuz, qovun hamda olmalarni, shunga o'xshagan po'choqlarni ham bemalol maydalab to'rg'ab berish jarayonini ham qilib beradi akalar. Xo'p, ishlash prinsipi bu tomondan ho'l o't, quruq o'tlarni bemalol solasizlar va avtomatikki ichida ko'rishinglar mumkin, shineklari bor, shinek avtomatik o'tni tortadi hamda ichkari tomonda maydalab orqa tomonida o'tni chiqarib beradi. Xo'p, ichkari tomonlarini ko'radigan bo'lsalaring, ichkari tomonlari pichoqlari 6ta pichoqlar bilan jihozlangan, sifatlari juda ham zo'r hamda o'tkir qilib ishlangan bo'ladi akalar. Bu pichoqlari mabodo o'tmas bo'lib qoladigan bo'lsa, bemalol har bittasi bolkaga ketib turadi, shunda ochib turib yetib yana boshqa yerda o'tkirlab qo'yib ishlatsangiz bo'ladi. Keyin yana bitta fishkasi akalar, ko'pchilik aytadi, drabilka olavdim yoki jodu olavdim, hech qanchaga bormasdan o'tmas bo'lib qoldi, pichoqni o'tkirlasam ham o'tkir olmayapti deganlar uchun mana mana shu yerda akalar ko'ring, mana shu to'rburchak atvali bor, mana shu atvalini ham har doim mana shuni qirra turishiga e'tibor beramiz. Agar bu sirliq bo'lib qoladigan bo'lsa, tagini aylantirib qo'yish kerak. Agar bu qirralay olmaydigan bo'lsa, o'tni yaxshi qirqmaydi, chunki pichoq shotga o'tni oborib turib, ko'ringlar, o't asosan shotga qisilib turib keyin kesiladi. Bo'lmasa pichoq ming o'tkir bo'lgani bilan ola olmaydi. Xo'p, narxiga o'tadigan bo'lsak, narxi akalar 2 million so'm bilan 2 million so'm hamda 2 million 600 ming so'mni oralig'ida chiqadi. Nima uchun? Ukam bitta drabilkani narxi har xil chiqadi deganlar uchun. Xo'p, uylardagi to'kinglarga qarab turib, to'k pastroq bo'lsa pastrokda ishlaydigan, balandroq bo'lsa balandroq to'kda ishlaydigan motorlar bilan ustanovka qilib beramiz. Chunki uyda to'kingiz past bo'lsa-yu, sizga baland to'kda ishlaydigan motorni bersak ishlamaydi va tez kuyadi. Ko'p joylarda shunaqa bo'lyapti. Klientlar kelib drabilkalarni, jodu apparatlarni xarid qilib uyga olib qo'yapti. Uyga chiqsa ishlamaydi yoki aylanmaydi yoki motor qizib ketadi. Shunaqa muammo sizda bo'lmasligi uchun agroservis do'koniga kelsangiz, shotda ishlatib tekshirib, uyingizdagi to'kizga qarab motorini moslab beramiz. Oddiy misol, mana shu motori 6.5 kilovatlik katta motori bilan turibdi. Bu baland tokka yaxshi ishlab beradi. Xo'p, narxini aytib o'tdim. 2 million so'm bilan 2 million 600 ming so'm oralig'ida chiqadi. Ekrandagi nomerlarga telefon qilsangiz, xo'p, uyingizdagi to'kizga qarab turib, drabilkani moslab qo'yib beramiz. Shu uyingizga borgandan keyin umuman qiyinchilik tug'dirmasdan o'tni juda ham zo'r maydalab beradi. Xo'p, undan keyingi drabilkamiz akalar universal drabilka. Bu universal drabilkalarimiz xo'p, ho'l o't, quruq o't, poya, somon, makkani butunicha, undan tashqari bug'doylarni kepek hamda yorma darajasiga olib borib beradi. O'tlarni istalgan razmeringizda chiqaradi. Setkalari har xil setkalari bor, ko'rishinglar mumkin. Yiriroq, mayda, undan kattaroq setkalari bor. Shu setkalar orqali istalgan razmeringizda qo'yib, xo'p, solgan mahsulotingizni maydalab olishingiz mumkin akalar. Xo'p, o't soladigan tomonlari, bu tomondan ho'l o't, quruq o't, poyani bemalol solasizlar, o'zi avtomatik tortib oladi hamda ichkarida bunkerda maydalab turib, teva tomonidan, xohlasalaring teva tomonidan, teva tomonini qopqog'ini mana shunaqa qilib turib yopib turib, past tomonidan ham chiqarib ishlatsalaring bo'ladi. Xo'p, bunimizni narxiga o'tadigan bo'lsak, bunimiz ham xuddi shu motoriga qarab narxi chiqadi. 3 million so'm eng arzon variant motor bilan olaman desangiz, 3 million so'mdan boshlab eng qimmat motor bilan olaman mumkin, bizga seriozniy motorlardan keladiganlar uchun 3 million 600 ming so'mgacha eng katta motorlar bilan baho aytiladi. Lekin like tugmasini bosib, kommentga omad deb yozib beradigan bo'lsangiz,
kelganingizda hozir aytilgan narxlardan sutdagi narxlardan qilib shu beramiz akalar. Xo'p, undan keyingisi Oriol firmaniki. Oriol firmamizdan xuddi shu universal drabiki qulot, qurg'ot, poya hamda makka, makkani mardagigacha chiqarib beradi. Faqatgina buni firmasi boshqacharoq. Bu tomondan bu ham qulot, qurg'ot, poyani solasizlar, orqa tomondan makka, makkani mardagini solsalaring, oldi tomonni uchta tomondan bu ham xuddi shunaqa qilib chiqarib beradi. Ikki sohalarni ko'raman deganlar bo'lsa, xo'p, hozir ichkarilarini, ichki pichoqlarini ko'rsatib o'tgan deganlar uchun bir qator ichki pichoqlarni ko'ramiz. Setkalarni olib qo'yib, mana akalar, ichkari tomonga e'tibor berasizlar. Ichkari tomonlari 5ta pichoqli qilib ishlangan, e'tibor beringlar. 5ta pichoqli ikki qatordan urib maydalaydigan dukuvlari bilan qo'yilgan, yon tomonida akalar 3 qatordan pichoqlari bilan jihozlangan. Ko'rib turishingiz mumkin, bu drabilkamiz o't chiqargan. O't chiqarganligining sababi bolalar yig'ib buni tayyor qilgandan keyin, motorni qo'yib bo'lgandan keyin bir qator o't solib chiqarib, qanaqa to'kdi ishlashini tekshirib, keyin qo'yadi va klient kelganda xuddi o'sha to'kka qarab turib beradi. Shuni hisobiga har bitta drabilkamiz yig'ilgandan keyin o't chiqarib, tekshirib, keyin klientlar qo'liga topshiriladi akalar. Ichkari sohalarni ko'rsangiz, sifatlari juda ham zo'r hamda baquvvat qilib ishlangan. Ikkita tomonida maslinli pachimliklari, bunga 50-60 gramni solidor haydab turasizlar har 6 oy, 5 oyda. O'shanda motorga nagruzka kelmasdan motor yaxshi va yumshoq ishlab beradi. Narxi shu 3 million so'mdan 3 million 600 ming so'mdan oralig'ida chiqadi. Undan keyingisi tegirmon so'raganlar uchun tegirmonlarimiz. Bu tegirmonimiz akalar faqatgina don mahsulotlarini maydalab, kepey hamda yorma hamda un darajasiga olib borib berish uchun mo'ljallangan bo'ladi. Xo'p, bu shlankalari yon tomonida bo'ladi. Bu tomonni o'zi avtomatik don mahsulotlarini tortib oladi va ichkari tomonga bunkerga soladi. Bunker ichida pichoqlarni ko'rishingiz mumkin. Pichoqlar juda ham baquvvat hamda qalin qilib ishlangan bo'ladi. Shu pichoqlar yordami orqasi maydalab, pastki tomonda setkasi mana setkasi turibdi. Shu setkadan o'tguncha maydalaydi va setkadan o'tadigan darajada bo'lib maydalab tushgandan keyin avtomatik bunkerda bu yerdan sizlar qo'ygan qoplaringa tashab beradi. Setkasi mana shunaqa razmerda bo'ladi. Xohlasalaring katta, xohlasalaring kichik setkasini qo'yib, istalgan razmerda chiqarsalaring bo'ladi. Narxi $300 bilan $350 oralig'ida chiqadi. Xo'p, aytib o'tdim, buni ham to'kka qarab qo'yib beramiz. Boshqa turdagi motobloglar yoki traktorlar yoki gusenitsali apparatlar yoki mana bunaqa makka o'qiladigan apparatlar oqtarib yurganlar bo'lsa ham yoki instrument xarid qilaman deganlar bo'lsa, instrumentlardan ham cheklanmagan miqdorda bor. Kimga qiziq bo'lsa, ekranda nomerimni qoldiryapman, bemalol telefon qiling. Shu drabilkalardan yoki motoblog yoki instrumentlar optim narxlarda skeletdan xarid qilaman deganlar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqa olasizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Jonlaringiz sog' bo'lsin.